Assalomu alaykum. Jizzaxga xush kelibsiz. Jizzax deganda insonning ko'z oldiga birinchi keladigan narsasi bu O'zbekistonning yashil yuragi hisoblangan Zomin tumanidir. Zomin tumani O'zbekistonning eng go'zal va ekologik toza hududlaridan biri hisoblanadi. Zomin tog'li hudud bo'lganligi sababli yozda salqin, qishda esa unchalik sovuq emas. Bu esa u yerda dam olishni yanada yoqimli qiladi. Zomin sanatoriyasi butun O'zbekiston bo'ylab mashhur bo'lib, yurak-qon tomir kasalliklarini davolash uchun ayni muddao sanaladi. Tog' havosi esa o'zi bilan birga shifo olib keladi. Zomin milliy bog'i ham O'zbekistonning eng qadimgi qo'riqxonalaridan biri hisoblanadi. Jizzaxni boshqa viloyatlardan ajratib turadigan yana bir narsasi bu sahro o'rtasidagi mo'jizasi, ya'ni Aydar ko'lidir. Aydar ko'li 1969-yilda Sirdaryo to'lib ketganida hosil bo'lgan. Ba'zi tarixchilarga ko'ra Jizzax so'zi so't tilida qal'a yoki mustahkam joy degan ma'noni bildiradi. Jizzax shahri qadimgi Buyuk Ipak yo'li ustida joylashgan bo'lib, tarixiy karvonsaroylar, qadimiy bozorlar va savdo yo'llari markazi bo'lgan. Biroq eng muhim jihati bu yerda inson qalbining iliqligi bor. Jizzaxliklarning mehmondo'stligi yurakdan chiqadi. Bugungi Jizzax zamonaviy shaharga aylangan. Bu yerda yirik zavodlar, oliy ta'lim muassasalari, madaniy markazlar faoliyat yuritadi. Jizzaxning go'zal tabiatida, xalqining samimiyatida, taomlar ta'mida, ayniqsa somsasida, tarix izlarida, hammasida o'ziga xos bir mehr bor.